Chirchiq shahrida voyaga yetmagan bola ota-onasining avtomobilini uydan haydab olib chiqib ketadi. Ko'p o'tmay uni yo'l patrul xizmati xodimlari to'xtatishadi. Boshqa bir holatda esa shovvozlar ko'chaning o'rtasida kortej bo'lib harakatlanishgan. Reyd tadbir natijalari navbatdagi lavhamizda. Bundan bir muddat avval Toshkent shahrida avtomashina boshqaruvini voyaga yetmagan o'g'liga bergan otaga nisbatan chora ko'rilgan edi. Afsuski, hali 18 yoshga to'lmasdan rulga o'tirayotganlar ham kam emas. Yaqinda yana bir shunday holat uchradi. Bu safar esa Toshkent viloyati Chirchiq shahrida. Avtotransport vositasi Chirchiq shahar hududida o'tkazilayotgan maxsus reyd tadbirlari doirasida to'xtatilib tekshirilgan vaqtda transport vositasini haydash huquqi bo'lmagan shaxs, ya'ni voyaga yetmagan fuqaromiz tomonidan boshqarilayotganligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 135-moddasi asosida ma'muriy chora qo'llanib, transport vositasini vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirildi. Aslida ana shunday voyaga yetmasdan turib avtomobil boshqarib suvdan quruq chiqayotganlar qancha. Yuqoridagi vaziyatda haydovchining ota-onasiga ham tegishli choralar ko'rildi. Bundan tashqari reydlar davomida ayrim haydovchilar qilgan qoida buzarligi yetmaganiga yo'l patrul xizmati inspektorining to'xtash ishorasiga bo'ysunmaslik holatlari ham uchradi. To'xtamasdan qochib ketgan haydovchi tez fursatda ushlandi. Qonun talabiga bo'ysunmay harakatlangan. Ko'rilgan chora tadbirlari natijasida transport vositasi to'xtatildi. Haydovchiga nisbatan qonun doirasida chora ko'rilib, transport vositasi vaqtincha jarima maydoniga o'rnatildi. Endigina 20 yoshni qarshi olgan qo'shtirnoq ichidagi qahramonimiz esa nafaqat o'zining, balki atrofidagi harakat ishtirokchilarining hayotini xavf ostiga qo'ygan holda bir necha qoidabuzarliklar sodir etib, ushbu videoni ijtimoiy tarmoq sahifalariga joylagan. Holat e'tiborsiz qoldirilmadi. Toshkent viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi qidiruv va surishtiruv bo'limi xodimlari tomonidan ushbu haydovchi aniqlandi va tegishli choralar ko'rildi. Situatsiya hosil qilindi. Buni tan olaman. Uzr so'rayman. Do'stlarimiz bilan sal sho'xlik qildik, lekin unaqa niyatimiz yo'q edi, bunaqa tarqab ketishini bilmadik. Mana shunday holat bo'lib qoldi. Qilgan ishimdan afsusdaman. Muhammad Amir Hayotzoda, Hojiakbar Bahodirov, Markaziy studiya uchun.